Dadamdan xat? Salom, qizalog'im. Agar bu xatni o'qiyotgan bo'lsang, demak 12 yoshga to'lding. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, asal qizim. Esingdami? 12 yoshga to'lsam nima sovg'a qilasiz deding. Ana, 12 yoshga to'lsa, katta sovg'a bersharkan a? Ha, kimdan eshitdingiz buni? Menga nima sovg'a qilasiz? Oldin 12 yoshga to'lib oling, xonim. Bu yog'ini keyin gaplashamiz. Hop. Ada, Oh, qo'shnimiz Nigoraga 12 yoshga to'lgandan keyin velosiped sovg'a qilishibdi. Siz menga nima sovg'a qilasiz? Xonim, 12 ga kirishingizga hali 4 yil bor. O'sha vaqt kelsa, o'ylab ko'ramiz. Hop. Adasi, Ha? qarang, shahzodaga nima bo'ldi shahzoda? Shahzoda, qizim, nima bo'ldi? Qizimizni o'zingga ishondim, onasi. Undan keldi kalxatlarni ko'rgan tushim. Uchdi ketdi bosh. Men seni tashlab ketganim yo'q. Jon qizim, qo'lingni ko'ksingga qo'y. Meni his qilyapsanmi? Jajji tanangdagi muhabbatga to'la yurak mendan senga sovg'a. 12 yoshingiz muborak bo'lsin, xonim.